insonning ongi haqida gapiramiz. Sizda tushuncha bor-da, ko'pchilikda insonda chakralar bor-da. Chakra bu insonni tarjima qilib aytganda energetik markaz. Hamma traditsiyalarda, traditsiya nima deb yozilar o'zbek tilida? Hamma traditsiyalarda chakralar har xil nomlanadi. Chakra so'zi bu hind traditsiyasidan olingan va chakralar hozir men chizib ko'rsatmoqchiman. Aha, urf-odat, hamma urf-odatda har xil deyiladi. Hamma ananada, to'g'ri, ananada har xil deyiladi. Traditsiyada chakralar insonda tanasida joylashgan. Umumiy qilib olganda 7 ta chakra bor insonda. Lekin o'zi chakra 150 ta deyishadi. Aytishadiki, yana shunaqa tushunchalar ham bor, chakralar cheksiz deyiladi. Lekin yerda, yerdagi jonzotlarda, ya'ni bizlarda mavjudotlarda, insonlarda chakra 7 ta, 7 ta asosiy chakra bor deb olinadi. 7 ta chakra, ya'ni bilmaydiganlar uchun aytib o'taman. Birinchi chakra bu ko'pchigingiz bor joyda, ya'ni qovog'ingiz pastada, ya'ni qovoq bor joyda. Tanani markazida joylashgan hamma chakra pozvonochnik bo'ylab joylashgan hisoblanadi taxminan. Nuqta nuqtasigacha emas, taxminan. Ikkinchi chakra bu kindigizdan sal pastroqda, ya'ni 2 sm pastroqda. Uchinchi chakra bu quyosh chigali. To'rtinchi chakra ikkita yurak markazi. Beshinchi chakra mana shu joyda, mana shu joyda beshinchi chakrada, tomoqda, bo'yinda emas, aynan tomoqda, shitovidka bor joyda. 6-chi chakra bu 3-chi ko'z bor joydanda, 7-chi chakra prem mana shu boshingizning eng yuqori qismidan. Bu 7-chi chakra. Chakralar bizga nega kerak? Siz tushunib olishingiz uchun chakra bu energetik markaz. Aynan chakralardan boshlab butun tanaga energiya tarqaladi. Butun tanaga tarqaladi. Ya'ni chakrani ma'nosi shundaki, energiyani butun tanaga yetkazib berish. Har bir chakrani o'zini tanasi bor. Ya'ni insonda 7 ta tana mavjud. Da? Birinchisi bu jismoniy tana, da? Jismoniy tana birinchi chakraga javob beradi. Keyingisi efir tana, astral tana, mental tana, iyog'i ketaveradi, karmический tana. Tushunasiz, har bir chakrani tanasi bor. Ya'ni umumiy olganda 7 ta tana bor. Aura, efir tanalar, da? Ko'rinmas tanalar bor. Buni dinda, islomda juda chuqurlashib o'tsangiz, sufilarni bilimi bo'yicha bizda hali saqlanib qolgan bir kitob maktablar, sufiyskaya shkola deyishadi. Sufilarni maktablari, ular aniq biladi chakra-machakra ishlashi. Ana yo'qda berilgan. Ну, aynan Qur'onda chakra haqida gapirilganmi yo'qmi bilmayman. Ну, sufilar, musulmon sufilar aynanda, ular hammasi bilishadi chakra haqida. Va insonning ongi chakralarga bo'linadi. Ya'ni insonning ongi qaysi chakrada joylashganiga qarab qisman-qisman bo'linadi, tabaqalarga bo'linadi. Tushunaldingizmi? Endi qarang. Chakra bo'yicha-da yana. Hozir hamma gap eshitgandirsiz, yer 4-chi o'lchamga o'tdi, 5-chi o'lchamga qarab ketyapti degan. Sufizm e'tiqodi xilqat parda deyiladi. Da. Shunaqa bo'lsa kerak, da, e'tiqodi xilqat parda bo'lsa kerak. Nima da? Nima degani? Yer 4-chi o'lchamga o'tdi, 5-chiga qarab ketdi. Teoriyada bilamiz, 4-chi o'lchamga o'tdi, 5-chiga qarab ketdi degan narsani. A umuman haqiqatda nima degan? Chuqur, buni tushunasizmi? Yo'q, biz buni bilmaymiz-da. Hozir biz shu haqida gaplashamiz siz bilan. Yer o'lchami
insonni o'lchami bilan bir xil. Ya'ni har bir chakra bu bitta o'lcham.